Assalomu alaykum barchaga. Siz fizika va matematika fanlaridan onlayn kurslarda qatnashib, milliy sertifikat olmoqchimisiz? Unda men, Fazliddinov Diyorbek, sizlarni onlayn kurslarimga taklif qilmoqchiman. Meni video darslarimdan namunalarni YouTube ijtimoiy tarmog'ida ham ko'rishingiz mumkin. YouTube'da Fazliddinov Diyorbek deb yozsangiz, video darslarim kelib chiqadi. Agar darslarim ma'qul bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, onlayn individual kurslarimga qatnashishingiz mumkin. Men har bir o'quvchi bilan alohida shug'ullanaman. Har bir o'quvchi bilan guruhda video chat qilib, darslar olib boriladi. Birinchi mavzular tushuntirib beriladi, undan keyin masalalar, misollar ishlab tushuntiriladi. Vazifalar tekshiriladi. Har bitta yangi darsni boshlashdan oldin savol-javob qilinib, test olinib, o'tgan mavzu mustahkamlanadi. Kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun yoki kurslarimizga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.